Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm aziz dersimiz iştirakçıları. Navbatdagi dersimiz zakat kitabının qora moldan zakat çıkarıp biriş babı iken. Faslun fil bakari debdi. Baqar ya'ni sigir haqidagi bo'lim. Alloh taolo bu darslarimizni barchamizga o'rganishimizni oson qilsin, manfaatli qilsin. Bismillahir rohmanir rohim. Qola laysa fil aqalla min 30 min al baqari saimati sadaqatun. Quduri rahimahulloh aytadilarki 40 tadan soima bo'lgan, ya'ni yilni aksar qismida yaylovda o'tlab yurgan qoramolning 30 tasidan kamida sadaqa yo'qdir. Ya'ni zakot yo'qdir dedilar. Men avvalgi tuyadan zakot berish borasida ham sadaqa lafzini Burhoniddin Marg'iloniy bu yerda Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimdagi ifodasiga bilan bir xil bo'lish maqsadida bu kishi ham sadaqa lafzini ishlatgan, lekin sadaqadan biz zakot ma'nosini tushunishimiz kerak bo'ladi kitobda. E'tibor berilgan bo'lsa, quduriyni mazkur lafzlarida laysa fil aqalli min 30 dedilar. 30 tadan kamida yo'qdir minal baqari saimati yaylovdagi sigirdan zakot. Qoramollarning nisobi 30 donadan kam bo'lmasligi kerak ekan. Kishida 29 ta yoki 28 ta qoramoli bo'lsa-da, unga egalik qilganiga 3-4 yil bo'lib ketgan bo'lsa ham, lekin bu odamning zimmasiga o'sha yaylovda yurgan qoramolidan zakot berishi vojib bo'lmas ekan. Kunimizda ham, hozirgi kunda ham qoramolchilik juda keng rivojlangan. Odamlar bulardan nasl olish, sut olish yoki go'sht uchun boqadiganlar bor, tijoriy maqsadlarda boqadiganlar bor. Shuning uchun yilni aksar qismida, 6 oydan ko'p qismida yaylovlarda yurib, ular o'zlarini to'yg'izadigan, egalari tomonidan sarf xarajat qilinmaydigan chorva mollarining 30 ta va undan ziyoda bo'lsa, demak zimmalariga vojib bo'lar ekan. Ammo u qoramollarni nasl olish uchun emas, balki bir tijoriy maqsadda yoki bo'lmasa boqib semirtirish maqsadida muayyan joyda bir uni hibs qilib saqlab boqiladigan bo'lsa, u mollarning hisob-kitobi boshqacha bo'ladi. Ularni tijoriy mollar deyiladi va ularni qiymatini chiqarish orqali zakot beriladi. Ammo biz bugun o'rganmoqchi bo'lgan darsimizda esa asosan qoramollardan, demak, adadi, ularni adadiga, soniga qarab ana zakot berish tartib qoidalarini o'rganamiz. Fa ida kanat 30 saimatan. Agar qoramollarning soni soima holatida, ya'ni yaylovda yuradigan holatida 30 taga yetib borsa, va hala alayhal hawlu, ana shu qoramollarga egalik qilganiga 1 yil to'lgan bo'lsa, fafiha tabi'un aw tabi'atun wa hiya allati ta'anat fi saniyati, ana shu 30 ta qoramolga bitta tabi' yoki bitta tabi'a, ya'ni erkak mol yoki bo'lmasa g'unajin urg'ochi mol beradi. Tabi' degani tabi'un degan so'zdan chiqqan, ya'ni egasi onasiga ergashgan degani. Bu yangi sutdan chiqqan degan ma'noni, ya'ni sutdan chiqqaniku hali onasidan uzoqlashmagan. Mana Burhoniddin Marg'iloniy aytayaptilar, bu bir yoshga to'lib ikkinchi yoshga qadam qo'ygan molni tabi'a deb aytiladi deyaptilar. E'tibor bergan bo'lsalaring, bu yerda tabi' yoki tabi'a dedilar. Ammo yuqorida tuyalarda zakot berishda bint mahoz dedilar, ya'ni tuyalarning urug'ochisidan zakot beriladi dedilar. Ammo qoramollarda esa uni erkak urug'ochi bo'lishini farqi yo'q ekan, har ikkalasidan ham chiqarib berilaverar ekan. Va fi 40 musinnun aw musinnatun wa hiya allati ta'anat fi salisati, ana qoramollarning soni 40 taga yetib borganida esa, demak 2 yoshga to'lgan erkak yoki urug'ochi moldan
zakat beradi. Musinna degani bu 2 yoshni to'ldirib 3-chi yoshga qadam qo'ygan hayvonga nisbatan aytiladi. Bihada amara Rasulullah sallallohu alayhi va sallam Ma'odan radhiyallohu anhu. Rasul alayhi salatu va sallam Ma'oz radhiyallohu anhu ga mana shu tartibda qoramollardan zakot olishga buyurganlar. Hazrati Ma'oz radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki, Rasul alayhi salatu va sallam meni Yamanga yubordilar va menga har 40 ta qoramoldan bitta tabi' yoki tabi'a, har 30 ta qoramoldan bitta tabi'a yoki bitta tabi'a, yoki har 40 tadan bitta musin yoki musinna 2 yoshlik qoramol zakot olishimni buyurdilar degan hadislarga asosan mana shu tartibda olinadi. Hurmatli darsimiz ishtirokchilari, yuqorida tuyada biz faqihlar o'rtalarida tuyalarni adadi 120 taga yetib kelgunicha ulardan zakot olish tartibida hech qanday ixtilof bo'lmagan. Ammo tuyalarni adadi 120 tadan o'tishi bilan Imom Shofiy rahmatullohi alay ulardan zakot olish tartibini sal boshqacharoq ta'vil qilgan edilar. Sigirlardan zakot olish borasida esa mana shu 40 tagacha bo'lgan miqdorda faqihlar o'rtasida ixtilof yo'q. Ammo 40 tadan otganida esa Hanafi ulamolarining o'zlarida 3 xil qavl bor. Bularning har bittasi Abu Hanifa rahimahullohning o'zlaridan rivoyat qilishgan, ya'ni bu haqda Abu Hanifaning 3 xil so'zlari bor deb aytishadi. Biz mana kelgusi quyidagi satrlarda mana shu 3 ta fikrni o'qib o'rganamiz. Qola fa idza zadat ala 40 wajaba fi ziyadati biqadri zalika ila 60 inda abi hanifa rahimahulloh. Agar qoramonlarning soni 40 tadan oshsa, 40 tadan ziyoda bo'lsa, har bir ziyodasida biqadri zalika wajaba fi ziyadati biqadri zalika ziyodasida oshgani miqdoricha vojib bo'ladi ila 60 60 tagacha. Adad qoramonlarning soni 60 tadan ziyodasida yana ixtilof yo'q faqihlar o'rtasida. Ixtilof aynan 40 ta bilan 60 tani o'rtasida bor. Abu Hanifaga ko'ra ana shu nechta ortigan bo'lsa, o'sha miqdorda vojib bo'ladi. Xo'p, o'sha miqdor nima? U miqdori qaysindan olinadi? O'sha miqdori biz aytuvdikki, 40 ta qoramoldan bitta musinna zakot olinadi dedik. Ya'ni 2 yoshga to'lgan qoramol zakot olinadi dedik. Mana shuni misolda aytayaptiki bu kishi Burxondin Marg'iloniy va fil vahidati zaida. Ana ortiqcha bo'lgan bittasida rubu'u ushri musinnatin. Musinnaning 10 dan birining 4 dan birini olinadi. Demak, 40 tada bitta musinna oldik. Endi qoramolning soni 40 bitta bo'lib qoldi. 40 bitta qoramoli bor odam u 1 yil ana yaylovlarda yurib, bunga ega bo'lganiga 1 yil to'lib o'tdi. Bu odam zakot berish kerak. Ana shu zakot berishda qaysi tartibda beradi? 40 taga bitta 2 yasharlik buqacha yoki g'unajinni chiqarib beradi. Bittasiga ana shu musinnani narxini qiymatlisini chiqaradi. Ha, bu o'rni kelganda men shu masalani ham aytib o'tishim kerak. Boshqa mazhablarga xilof ravishda aynan Hanafi mazhabda zakotda molning ayni o'zidan emas, balki uning qiymatidan berish ham joizdir. Nega? Odamlarning ishini qulaylashtirish uchun, ta'sir uchun. Ya'ni faqirga manfaatliroq bo'lish uchun. Shuni yoki bo'lmasa, o'sha zakot beruvchi aynan o'sha miqdordagi narsani topib bera olmaganligi uchun o'rniga uning qiymatini berish ham mumkin deganlar. Xo'p, masalan, o'sha 40 bitta moli bor odam 40 tadan bitta musinna chiqardi, 2 yasharlik molni zakotga, ammo bitta ziyodasi bor. Unga qanaqa zakot beradi? Abu Hanifaning bitta qavllari bu. Tartibi shu. Bittada musinnaning 10 dan birini 4 dan biri. Deylik, bitta o'rtacha mol bugun bozorda, ya'ni 2 yasharlik mol 10 million narxi turibdi. Biz buni 40 dan 1 qilmoqchi bo'lsak, deylik 250 mingga to'g'ri keladi. 40 bitta moli bor odam
bitta 2 yasharlik mol va 250 ming zakot chiqarib beradi. Va fil isnat va isnatayni ikkita bo'lsa-chi, masalan deylik 42 ta bo'lsa-chi, ana unda bitta musinna mol va 40 dan biri 40 dan 2 ni beradi. Ya'ni 250 ga yana bitta 250 qo'yadi. Bitta musinna mol va endi 10 milliondan hisoblaydigan bo'lsak 500 ming zakot beradi. Va fi salasati 3 ta ziyoda bo'lsa-chi, 43 ta bo'lsa-chi, unda salasati arba'u uchri musinnatin, musinnaning 10 dan 1 ning 4 dan 3-i. Ya'ni deylik 1 million bo'lsa, 1 millionni 4 dan 3-i nechi bo'ladi? 750 ming bo'ladi. Demak, 750 ming qo'shib beradi. 3 ta nimasi bor. 4 ta bo'lsa 1 million chiqarib beradi. Qo'yingki, borib-borib tuyal mollarni soni 60 taga borganda bitta musinnani teng yarmini chiqarib berish kerak bo'ladi. 10 millionni 5 millionini chiqarib berish kerak bo'ladi. Ana shu tartibda beriladi Abu Hanifa rahimahullohga ko'ra. Va hazihi rivoyatul asli, mana shu tartibda berish asl rivoyatidir. Asldan murod bu mabsut asari, hurmatli ishtirokchilar. Biz bilamizki, Imom Abu Hanifa rahimahullohdan sodir bo'lgan masalalarni to'plami Zohiri rivoya nomlik to'plamga jamlangan. Zohiri rivoyalar 6 to'plamdan iborat. Ulardan bittasi asl deb nomlanadi, ya'ni bitta nomi mabsuddir. Bu rivoyatni Abu Yusuf rahimahulloh Abu Hanifadan rivoyat qilganlar. Mazhabni ichida eng quvvatli gap ana shu asl rivoyat hisoblanadi, ya'ni zohir rivoyatdagi kelgan rivoyatlar hisoblanadi. Eng kuchli gaplar shu. Undan keyin Abu Hanifadan rivoyat qilingan, lekin zohir rivoyani ichiga kirmagan to'plamlar bor. Bular voqiatlar bor, navodirlar bor, ziyodatlar bor va hokazo. Mana bular keyingi darajada, mazhabda keyingi darajada turadigan manbalar hisoblanadi. Li'anna al-afva sabata nassan bi xilofil qiyosi. Burxoniddin Marg'iloniy aytayaptilarki, afv nas orqali sabit bo'ladi. Ya'ni bu yerda gap boshqa nimada ham ketyaptiki, Imom Abu Yusuf bilan Imom Muhammad rahimahullohlar o'rtadagi, ya'ni o'ntaliklarning orasidagi sanoqlarda zakot yo'q deganlar. Ya'ni ular afv deganlar. Shuni Burxoniddin Marg'iloniy aytayaptilarki, zakot yo'q bo'lishligi uchun unga dalil bo'lish kerak, shar'iy nas bo'lish kerak, deyaptilar. Li'annal affa sabata nassan degani shu. Af nas bo'lib sabit bo'ladi. Ya'ni yuzaga kelish kerak, deyaptilar. Bi xilofil qiyosi, demak, qiyos buning aksi. Qaysiki Alloh subhanahu va taolo Rasul alayhisolatu vasallamga xitob qilib, "Xuz min amvalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim" dedi oyati karimaning davomida. Asosiy bo'lgan joyi ana ularning mollaridan sadaqa olgan, ya'ni zakot olgan degan. Bu yerdagi moldan murod nisobga yetgan mollar. Mana shu nisobga yetgan mollarning ziyodalarini ham umumiy tarzda aytgan. Bu yerda bir af qilingani, ularning orasidagi o'ntaliklarni birliklari orasidagi birliklarda afv qilish haqida hech qanaqa nima nas yo'q. Qiyos asl esa mana shu edi. Nisobda nisobga yetgan va undan ortiqcha bo'lgan har qanday moldan zakot olish bor. Asl shu. Biz buni afv desak, nisobdan ziyodalarda, ya'ni 40 dan 60 gacha bo'lgan oralig'idagi adadlarda afv bo'ladi deb aytadigan bo'lsak, bunda biz vojib bo'lgan, ado etilishi vojib bo'lgan molni ado etishdan to'xtatib qo'ygan bo'lamiz. Holbuki kishida ana shu zakotni ado etishga bo'lgan ahliyat mavjud va zakotni farz bo'lishga asos bo'lgan omil mavjud, u ham bo'lsa nisobga yetgan mollar mavjud. Bu turibdi. Buni nisobga yeta turib, zakot berish vojib bo'la turib biz uni afv deydigan bo'lsak, biz molni zakotdan xoli qilib qo'ygan bo'lamiz, to'xtatib qo'ygan bo'lamiz zakotini berishdan. Shuning uchun bu kishi aytayaptiki, Burxoniddin Marg'iloniy, "Vala nasaha huna",
ana shu 40 ta bilan 60 ni orasida afu borasida hech qanaqa dalil yo'q. Shunday dalil bo'lmagandan keyin biz har bitta ziyoda 40 tadan to 60 gacha bo'lgan adatlarda mollarning sonida nima deymiz? Vajaba fi ziyadati bi qadri zalika deymiz. Ya'ni ha ziyodasini miqdoriga qarab turib zakot berish vojib bo'ladi deb aytaveramiz. U miqdorni esa musinnaning qiymatidan olib chiqarib beramiz. Bu osha Imom Abu Yusufni demak Abu Hanifadan qilgan rivoyatlari bu masalaning mazhabning asli hisoblanadi mana shu masala. Endi ikkinchi rivoyat ham bor bu borada. Buni Hasan ibn Ziyod Lu'lu'i rahimahulloh rivoyat qilgan Abu Hanifadan bu kishi aytadiki annahu la yajibu fi ziyadati shay'un hatta tablugha 50. Ana 40 tadan oshgan qoramonlarda toki ularning soni 50 taga yetib bormagunicha hech narsa vojib bo'lmaydi. Summa fiha musinnatun va rubu'u musinnatin aw sulusu tabi'in. Ana qoramonlarning adadi 50 taga yetib borsa unda 40 tasi uchun bitta 2 yasharlik mol va qolgan 10 tasiga bitta musinnaning 4dan biri. Ya'ni 10 million bo'lsa bitta mol shuni 4dan biri 2.5 million berish kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa sulusu tabi'in. Tabi'ining 3dan birini berishimiz kerak bo'ladi dedi. Nega bunday? Chunki bu kishi aytayaptiki, li anna mabna hazan nisob, chunki ushbu nisobni deganda murod qoramolning mana shu tartibda hisoblashning asosi ala an yakuna bayna kulli aqdayni waqsun. Har ikki aqdayndan murod har 10 talik degani. 2 10 talikning orasida waqs bor. Waqsdan murod bu yerda afu. Waqs borligiga asoslangan. Va fi kulli aqdin wajibun. Ammo har bir aqdda esa bitta vojib bor. Ya'ni 40, 50, 60, 70 bular har 10 liklar hisoblanadi. Ana shu mollarning soni, qoramonlarning soni 40 tadan 50 taga yetib qoldimi? Ana bunda musinna va nima bo'ldi? Musinnaning 4dan biri vojib bo'lib qoldi. Ammo bularni o'rtasi 50 bilan 60 orasida bo'lsa ham xuddi mana shunaqa afv bor deb bu kishi o'zlarining Abu Hanifadan qilgan rivoyatlariga asos keltirmoqda. Va qala Abu Yusuf va Muhammad rahimahulloh. Ammo Imom Abu Yusuf rahimahullohlar aytishadiki, Muhammad rahimahullohlar la shay'a fi ziyadati hatta tablugha 60. Wa huwa riwayatun an Abi Hanifa rahimahulloh. Ana 40 tadan to 60 tagacha yetib bormaguncha qoramonlarning soni ziyodasida hech narsa vojib emas. Ziyodadan murod 40 tadan ortganiga, to 60 tagacha bo'lgan miqdorda o'rtada 19 ta molga hech narsa berilmaydi degan ikki imomning ham qavllari bor. Bu qavl ham Abu Hanifa rahimahullohdan rivoyat qilingan. Li qawlihi alayhi salatu vasallam li Muazin radiyallohu anhu la ta'khuz min awqasil baqari shay'an va fassaruhu bima bayna 40 ila 60. Burhoniddin Marg'iloniy aytadilarki, Abu Hanifadan qilingan mazkur rivoyat Muoz ibn radiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bo'lib, Hazrat Rasul alayhi salatu vasallam Muozga sigirlarning avqoslaridan biror nima olmagin. Xo'p, bu yerdagi vaqsun degan so'zni va fassaruhu bima bayna 40 ila 60 dedilar. Lug'at olimlari vaqs degan so'zni 40 tadan 60 tagacha bo'lgan oraliqdagi son deb tafsir qilganlar dedilar Burxoniddin Marg'iloniy. Qilno. Endi orqasidan yana o'zlari javob beryaptilarki, biz bu gapga qarshi biz ham aytamizki, deyaptilar. Qad qila innal murada minha as-sigar. Bir rivoyatlarda lug'at olimlari vaqs degan so'zdan murod bu kichkinalari degan, ya'ni hayvonning kichkinalari degan deb ham aytganlar deb biz ularga javob ham berib qo'yamiz dedilar. Mana shu Abu Hanifadan qilingan 3ta rivoyatni xulosasini qiladigan bo'lsak, birinchi rivoyatda hech qanaqa afv qilmaymiz, 40 ta bilan 60 ni orasida afv qilish uchun nas kerak yoki sahobalarni ijmosi kerak. Bu yerda hech qanaqa nas yo'q, shuning uchun ham afv sobit bo'lmaydi degan asoslar bor.
Ikkinchisi esa bu Hasan ibn Ziyod al-Uliyni rivoyatlarida nima edi? U kishining asoslari har bir vaqslar, ya'ni 2 o'nlikning orasidagi afvlar nisobni orasiga kirib ketadi. Bu orasida hech qanaqa to 2 o'ntaliklarning orasida deylik 40 dan 50 gacha, 50 dan 60 gacha bo'lgan sonlarning orasida af deyiladi va bu oralarida olinmaydi. 10taliklarning ichida olinadi degan qavllar bor edi. Uchinchisi esa ana Abu Hanifadan yana rivoyat qilingan uchinchi rivoyatda esa hech narsa olinmaydi 40 tadan to 50 60 tagacha borguncha degan. Bunga asos esa o'sha Muoz ibn Jabaldan rivoyat qilingan hadisi sharif. Ana Muoz ibn Jabalni o'zlaridan ham so'ralgan ekan. Nima deysiz? 40 ta bilan o'ttasida desa, u kishi aytgan ekanlarki, bular hammasi afvdir, afvda hech narsa olinmaydi degan mazmundagi gapni ham aytgan ekan u kishi. Qala summa fi 60 tabi'ani aw tabi'atan va fi 70 musinnatun va tabi'un. So'ngra 60 taga yetib borganda 2 tabi'a yoki 2 tabi' berish vojib bo'ladi. Ya'ni biz aytuvdikki, mollarning adadi 30 taga yetib borganda bitta tabi'a beradi. Bir yoshga to'lib, ikkinchi yoshga qadam qo'ygan molni zakot qilib beradi degan edik. Ana ular o'z-o'zidan 60 taga aylangandan keyin ikkita tabi'a beradi. Ularning soni 70 taga yetib borganda esa ana bitta 40 taga bitta musinni berar edik. Ikkita yo 2 yoshga kirgan to'lib 3-chi yoshga o'tgan molni, qora molni zakot berilar edi. Ana 40 tada bitta musinni va 30 tasiga bitta tabi'a bersa, demak 70 tada bitta musinni, bitta tabi'a berish vojib bo'ladi. Va fi 80 musinnatan va fi 90 salasata atbi'atin. Ana mollarni soni 80 taga yetganda 2 musinna, 90 taga yetganda esa 3ta tabi'a bir yasharlik mol zakot beradi. Va fil mi'ati tabi'ani va musinnatun. Nimaga ketganda 100 taga yetganda 2ta 1 yoshli mol bilan bitta 2 yoshli molni zakot qilib beradi. 100 talikni ichida e'tibor berayotgan bo'lsalaring, 2ta 30, bitta 40 bor. Shuning uchun mana shu tartibda beradi. Va ala hada yataghayyarul fardu fi kulli 10 min tabi'in ila musinnatin va min musinnatin ila tabi'in. Mana shu asosga ko'ra farz bo'lgan miqdor o'zgarib boraveradi har bir 10 talikda. Mollarning adadi, qora mollarning adadi har 10 talikda mana shu farz bo'lgan miqdor mana shu tartibga asosan o'zgarib boraveradi. Tabi'adan musinnaga, musinnadan tabi'aga. Mana yuqoridagi misolda ko'rib qoldik. Qora mollarning soni, demak 60 taga borganda 2ta tabi'a edi, 70 taga borganda nima bo'ldi? Bitta tabi'a, bitta musinna bo'ldi. 80 taga borganda 2ta musinna bo'lib qoldi. Tabi'adan musinnaga aylanib qoldi. Qora mollarning soni 90 ta bo'lsa, 3ta tabi'aga aylanib qoldi. Musinnadan tabi'aga, tabi'adan musinnaga degani bu orqaga qarab ketadi degani emas. Bil aks, ba'zi joylarda sanog'iga qarab, ya'ni Imom Shofiy aytdilar-ku, tuyalarni hisobda 40 ta bilan 50 tani orasida aylantirib o'ramiz hisobni dedilar-ku. Bu yerda mollarda esa 30 bilan 40 ni orasida aylantirilaveradi va oralarda har 2 o'nlikni orasidagi adatlarda esa Abu Hanifaning haligi zohiri rivoyada qilgan Abu Yusuf qilgan rivoyatlar Abu Hanifadan vajaba fi ziyadati bi qadri zalika degan so'zlarni olamiz. Ya'ni har ortiqchasiga nima miqdoriga qarab turib vojib qilamiz degan so'z olinaveradi. Lekin fi kulli 10 min tabi'in ila musinna va musinnatin ila rab tabi' degani har 10 talikda esa bitta vojib bor. Ana shu nima bo'ldi? Musinnadan tabi'aga, tabi'adan musinnaga aylanib boraveradi. Li qawlihi alayhi salatu vasalam. Demak, bu tartibda zakot belgilash qora mollarda haligi mana aytgandek 30 tada tabi'a 40 tada musinna qilib olishlarda har 30 taga bitta tabi'a har 40 talikka bitta musinna belgilashda ana payg'ambar alayhi salatu vasallam so'zlari asos ki fi kulli 30 min al-baqari tabi'un va aw tabi'atun va fi kulli 40 musinnun aw musinnatun har bir 30 ta sigirda bitta tabi'a yoki tabi'a ya'ni bir yoshga to'lgan
erkak yoki urg'ochi mol, har 40 tada esa 2 yoshga to'lgan bitta erkak yoki urg'ochi mol zakot olinadi degan so'zlarga asosan mana shu tartibda belgilanadi. Qola Xudoriy rahimahulloh aytadilarki, val jabamisu val baqaru sabaun fi wujubil zakatil baqar. Demak, qora mollarda zakotni vojib qilib belgilashda jomislar ham va baqarlar ham barobardir. Jomus deb odatda o'sha Pokiston, Hindiston, o'sha Janubiy Osiyo o'lkalarida yashaydigan, quloqlari uzun, yelkalari bo'rtib chiqqan qora mollar tushuniladi. Ularni jomus, javomis deyiladi. Baqar esa sigir, o'zimizda odatda ko'radigan urfimizdagi sigirlarni aytiladi. Bularning har ikkalasi ham zakot berishda hukmlari barobar bo'ladi. Ya'ni kimni jomish bo'lsa ham yoki oddiy sigiri bo'lsa ham, har ikkalasida ham nisobni to'ldirishda bir-biriga kirgizib yuboriladi, ularni ajratib o'tirilmaydi. Sababi li anna ismal baqar yatanavaluhuma, chunki baqar degan so'z har ikkalasini ham o'z ichiga oladi. Ya'ni baqar deganda odatda jomishni ham sigirni ham baqarni ham tushuniladi, dedilar Burhoniddin Marg'iloniy. Id huwa naw'un minhu. Nega jomish ham baqarni ichiga kirib ketadi desa, chunki jomish ham sigirning bitta turi hisoblanadi aslida. O'sha qora molning bitta turi hisoblanadi. Shuning uchun ham jomish ham shuni hukmiga kiradi. Illa anna awhama an-nasi la tasbiqu ba'zi nusxalarda tastabiqu ham kelgan ekan. Ilayhi fi diyarina. Biroz odamlarning ongida bizning yurtimizda, bu bizning yurtimiz deganlardan murod muallif Burhoniddin Marg'iloniy, bilasizlar, Farg'ona vodiysini o'sha Marg'ilon hududida yozganlar bu asarni. Umuman Farg'ona atrofidagi hududlarda odamlarning ongiga baqar deganda jomush xayollarga kelmaydi. Ya'ni uni tasavvur qilmaydilar. Sababi liqillatihi, o'sha jomushlar bizning yurtlarimizda juda nodir bo'lganligi uchun. Umuman yo'q desa ham bo'ladi. Shuning uchun falidalika deyaptilar. Falidalik shuning uchun la yahnasu bihi fi yaminihi. Ana qasamini buzgan hisoblanmaydi. Bihi degani ya'ni bi jomush degani. Jomush sabablik qasam ichgan bo'lsa, qasamida uni o'sha sabablik qasamini buzgan hisoblanmaydi. Yaminlarda odatda qasam ichishlarda odamlarni urfiga qaraladi. Ya'ni urfda baqar deb odamlar nimani tushunayotgan bo'lsa, o'sha narsa aytiladi. Demak, odam aytdiki, mol go'shti yemayman. Allohga qasamki, men sigirni go'shtini yemayman, dedi. Lekin unga jomishni go'shtini berib qo'ysalar, u odam shuni go'shtini yeb qo'ysa, u qasamini buzgan hisoblanmas ekan. Sababi urfda jomu baqar deganda odamlar jomushni tushunmaydilar. Urfda bizning diyorlarimizda ayniqsa, chunki jomush yo'q bo'lganligi juda nodir bo'lganligi sababli. Ya'ni falidalika la yahnasu bihi fi yaminihi la ya'kulu lahma al-baqari. Ya'ni baqarni go'shtini yemayman deb qasam ichib qo'ygan odam jomushni go'shtini yeb qo'yganligi sababli ana qasamini buzgan hisoblanmaydi, dedilar Burhoniddin Marg'iloniy. Vallohu ta'ala a'lamu. Alloh subhanahu va taolo eng to'g'risini bilguvchi zotdir. Hurmatli darsimiz ishtirokchilari, bugun mana shu sigirlardan, qoramollardan zakot chiqarib berish bo'limini ham sizlar bilan alhamdulillah o'qib o'rgandik. Biz darsimizni shu yerda nihoyalab sizlar bilan buguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.